Chiroylilarni qilsa bo'ladi. Onangizga massaj, o'zimizni фирменный масло miz. Bu erkak kishini sizga bo'lgan tuyg'ularni yana ham uyg'otib, xohishini 100% darajada chiqarib beradi va любой erkakni sayratib yuboradigan любой feromondan, voy, 100% garantiya beriladi. 100% olasizlar, sepasizlar, любой joydan o'tsanglar, qaytib sizlardan so'rashadi. Buni ichida bilasizlarmi nimalar bor? Erkak kishini возбуждать qiladiganimiz ham bor. O'zi qimmat atirlardan mana shu yaxshiroqda. Man o'zim ham anchadan beri buni ishlataman, sepaman deb. Любой erkak, men kulasiz, rostdan любой erkak so'raydi: "Nima sepib olgansan?" Biling, zariydi. Ko'rsatib bermoqchiman, ko'ringlar, hech qayerda yo'q. Mana buni qaranglar, yaltirashini. Mana shunday sepasizlar, turmush o'rtog'inglar kelishiga penyuarlaringlarni kiyasizlar deb, badaninglardan shirin hid kelib, zarlanib turadi. Hidi bo'lsa, turmush o'rtog'inglardan отзыв ini eshitasizlar. Xonimkaniki o'zimizni фирменный imiz, скраб i ham bor. Bu гель для душа ni man sizlarga hozir shuni yaqindan ko'rsatilib beriladi. Mana aytdim, bu гель для душа скраб lari bilan birga. Mana, yaqinlashtirib oling qo'limni. Ana, скраб i ham bor. Badaninglarni yuvganinglardan keyin ham bu qoladi. Mana, короче, mana bularim qolmagan manga, hammasidan olib ketaman, tushundingizmi? Jonim so'radilar deb har xil. Короче, qizlar, qirmizlarim, qaranglar, шиммер li, aynan shu rangi, hidlari har xil bo'ladi. Aynan mana shuni hidi такой jiddiy erkaklarga yoqadigan hid, холодный, shirin aralashgan, непонятно da erkak kishi tushunmayapman sani. Vau, bular hammasi, qizlar, 18+ sepganingizdan keyin o'zgaradi. Bu judayam холодный ekan. Bu yaltiroq, badanlarim yaltirayotgani kamerada manimcha ko'rinmayapti. Aynan mana shunisi o'zimga yoqdi. Hammasini o'zini o'rni bor endi. Mani yigitlarim shunaqasini yaxshi ko'radi. Ириска, мармеладка, asalka, shirinka bo'lmoqchi bo'lsanglar, bemalol kelib Xonimkadan o'zimizni фирменный спрей, гель для душа, скраб foydalanib olinglar. Bunaqa narxda ham yo'q.